Gormon ro'sti, ya'ni somatotropin. Nima u? Xo'sh, jinterapin, zipotropin, ztropin, G-tropin, somatotropin, bu hammasi tropinli, bu somatotropический gormon hisoblanadi. Ya'ni ko'cha tili bilan aytganda gormon ro'sti. Endi bu gormon ro'sti deganda ko'plar bo'y o'stiradi deydi. Yo'q, bu nomi bilan gormon o'stiradi. Endi bo'y o'stirish 15, 16, 17 yoshgacha bo'lgan yoshlarda, misol uchun bo'yi o'smay qolgan bolalarni bo'yini o'stirishga yordam beradi. U ham nima deydi, gormonalniy tekshiruvdan o'tgandan keyin o'sha doktor nazorati ostida ishlatib o'stiriladi. Kattalarga yoki bodybuildingda qanaqa ishlaydi desanglar, u sustavlarni baquvvat qiladi, muskul tolalarini baquvvatlashtiradi, oqsil sintezini kuchaytiradi, hazm qilish moddalar almashinuvini kuchaytiradi. Agarda steroid bilan qo'shib qilsanglar, steroid misol uchun kamida 2 baravar, atak 3-4 baravar steroidni kuchaytirib beradi. Endi nima uchun gormon ro'sti? Gormon ro'sti bu dunyodagi eng zo'r vez tashlashga, ya'ni подкожный jir, teri osti yog'ini yo'qotishga yordam beradigan narsa. Gormon ro'sti hisoblanadi. O'sha somatotropический gormon. Endi steroid bilan uni farqini aytadigan bo'lsak, steroid ursanglar, sizlar o'zinglarni testosteroninglarni uxlatib qo'yadi-da, tashqaridan kirgan testosteron ishlashni boshlaydi. Ya'ni tashqaridan kirgan testosteron sun'iy testosteronni ko'tarib yuboradi. Har doim analiz topshirsanglar 100 dan baland chiqadi. Agarda sizlar somatotropinni ukolini urib yursanglar, o'zinglarni somatotropininglarni ko'tarib beradi. Tushundinglar farqini? Testosteronda o'zinglarni testosteroninglarni uxlatib, sun'iy testosteronni ishlab beradi. Somatotropinda bo'lsa, o'zinglarni somatotropininglarni uyg'otib, balandga ko'tarib beradi. Tushundinglar? Bu narsani ham nima deydi, doktor bilan yoki zo'r tushunadigan trener bilan birga ishlash kerak. Chunki sahri borligi konkretniy mumkin emas. Endi buni yomon taraflarini gaplashsak, ko'plar o'sha rakoviy kletkani aytadi. Rakoviy kletkani ochib olishi mumkin. Yana bitta tarafi bor, ham yaxshi, ham yomon tarafi bor. Bu degani konechniklarni kattalashtirib yuboradi, ya'ni o'stirib yuboradi. Konechnik deganda tipi quloq bo'lishi mumkin, burun bo'lishi mumkin, misol uchun barmoqlarimiz bo'lishi mumkin va erkaklarda bu pistolet. O'sha narsani o'stirib yuborishi ehtimoli bor. Endi bu kurs paytida. O'shaning uchun bunga misol Andrey Smayevda agar ko'rgan bo'lsanglar, tanisanglar, uni lapalari, oyoqlari juda katta bo'lib ketgan. U gormon ro'stani единица bo'yicha 120 единица uradi. Bu juda ham katta dozirovka. Hozirgi paytdagi juda ham ko'p bodybuilderlar 1 oyda yoki 20 kunda ishlatadigan единицасini u 1 kunda ishlatadi. Bu degani nereal. U bilan ham ehtiyot bo'lib ishlatish kerak. Gormon ro'stani yana bitta eng zo'r foydali tarafi sizlarni yoshartiradi. Miyani, jasadni o'zini yoshartiradi, o'z ko'rinishinglarni. Xullas, shunaqa gaplar. Jaydar blog sizlarga.